Kuchog'ing och, shamol teksin behad bag'rlaringga, ona xalqim ko'z tegmasin sening farzandlaringga. Haqiqatan farzand kamoli yurt jamoli deyishadi. Shunday ekan har bir ota-ona ham o'z farzandini yetuk bo'lib voyaga yetishini istaydi. Biz ana shu ota-onalarning orzu-umidlari ro'yobga chiqsin deya bugungi ko'rsatuvimizga tashrif buyurgan bolajonlarimiz bilan sizlarni tanishtirmoqchimiz. Marhamat. Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahar 2-sonli bolalar musiqa va san'at maktabi an'anaviy ijrochilik sinfi o'quvchilari hamda o'qituvchilardan iborat mehmonlarimiz bugun qalbidagi eng go'zal nolalarni sizga taqdim etishga shay turishibdi. Keling, hozir bolajonlarimiz tayyorlab kelgan biror asarni tinglasak, keyin suhbatimiz davom ettiramiz. Navoiy g'azali Hoji Abdulaziz Rasulov musiqasi bilan Gulzorim ashulasini tinglaymiz. Juda yaxshi, aziz seyir tomoshabinlar, e'tiboringizga ashulani havola qilamiz. Oh,
Allah'ın